Biz endi ketyapmiz. Yig'lagim kelyapti mana bu suvni qaranglar tozaligini. Akula, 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 akula. Bir bor akula. Ana, Ana akula. Akula. Видишь? Ey, so'kma, so'kma. Ey, so'kma. Mana yana. Qaranglar, даже akulalar ham bor edi. Yig'lab ketyapman man. Mana. Jahongir aka. Ting. Xudo xohlasa, yana kelamiz, hali ko'p kelamiz. Xudo xohlasa, yana ko'p kelamiz. A, Nazika opa. Nazika opa. Ko'p kelaylik, xo'p? Ha. Nazika opa, nima so'raysan? Men olib kelsam, kelasan. Nazika opam bilan просто birga kelamiz deb so'radi. Mirvor Usmon.